Hurmatli obunachilarimiz, biz sizlarga shunaqangi bomba tovarlarimizdan bittasini olib kelib qo'ydik. Oldin bo'lardi bunaqa листовой порошок larimiz, hozir bu улучшенный versiyasida ham konditsioner, ham порошок o'rniga ishlataverasizlar. Konditsioner, bilasizlar, hidni zo'r berib turadi. Bu, qaranglar, qanaqa funksiyalarni bajarib beradi. Kiyiminglarni rangini ushlab turadi. Pastel sochuvlarni hadeb ishlatib yuborganimizdan keyin qattiq dag'al bo'lib qoladi. O'shalarni yumshoq qilib beradi. Keyin kiyiminglarda dog' bo'ladigan bo'lsa, o'sha dog'larni ham ketkazib beradi. Keyin bu juda ham qulay formatda. Ichida 40 ta, bu цветной kiyimniki, keyin oppoq kiyimniki. Laundrysi bor narsa doim yumshoq qiladi kiyimni. Qaranglar, mana. Hidi просто vau. Ko'ryapsizlarmi? Uchi salfetka desa, salfetka emas, qandaydir необычный narsa. Mana, ko'ryapsizlarmi? Уже qo'limni o'zida nima bo'lib ketyapti, yo'q bo'lib ketyapti. Keyin bu ham zo'r ko'piradi, keyin yaxshi yuvib beradi. Barabanga bittasini shunday solvorasizlar, bemalol kiringlarni yuvorasizlar. Bu порошок ka добавочный hisoblanadi. Bu mahsulotimizni sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Yaqin tanishinglarga bu videomizni jo'natib qo'yinglar.